voy oh, yigitlar agar siz bir ayolga uylansangizu iffatli bo'lsa hayoliy bo'lsa sizni deb yashasa o'sha xonadonda sizni namozga uyg'otsa tahoratingizga suv qilib bersa siz uni xotin demang rasululloh aytadilar yaxshi ayol erini dinini yarmi qolganida taqvo qilsin sizni diningizni ko'taradi u sen uni xotin demagin meni dinimni kamoli degin shunaqa deb erkalatgin buni xushu'zam bilmasa behuda dirni suchuk lafzi bilan shod etsa erni voy singillarim bizni ko'rib turgan qizchalar eng yaxshi ayol shunday ayolki uni og'zidan bema'ni gap chiqmasa gapiradigan gapi gâpı ishdan ko'chadan charchab kelgan erini ko'nglini ovlash bo'lsa eng yaxshi ayol shu ayol buni qanaqa bo'ladi tarifni qarang bu ayol shunaqa bo'ladiki agar o'n yil uyida bo'lmasa on, un uni chiqmas uni aytarga bir kun uydagi muammoni eriga aytmaydi uyni ichidagi muammoni ham eriga aytmaydi bir narsaqilib o'zi hal qilgisi keladi sirin fosh aylimas garg'amda bo'lsin agar tang bol' erini sirini hech qachon ko'chaga chiqib aytmaydi har qanaqangi og'ir ahvolda bo'lsin har qancha mushkul bo'lsin u nima deydi bo'lsa bo'lsa siz tiriksizu ko'rdingizmi shunaqa denglar meni eshitmagan qizlarga sizlar ayol qizlaringizga aytib beringlar ayollaringga ilininglar ular bo'yingi joyga kelmasa agar shunaqa ayol bo'lsa bu ayoldan hech narsa haqida so'rashmaydi boshqa u allohga itoat qilsa allohga ki iymon keltirsa namoz o'qisa eriga itoat qilsa qiyomat qoyim bo'lganda ayol kishidan birinchi so'raladigan narsa namoz bilan eri shu ikkovidan o'tib ketsa o'tib ketdi boshqa narsadan so'rolmasa ajab emas agar bo'lsa zanniunindekbo's hii kimda shunaqa xotin bor kimda shunaqa xotini bo'lsa bilib olsinki bu dunyoda bir jannatga tushib qolibdi bu chunki qancha qancha odamlarni bilamiz dunyoda dunyodayoq do'zaxga tushgan men o'tgan safar tavsiya qildim uylanmagan yigitlar robbana atina f aytib yuringlar mana shuni tavsirida vaqina azoban norni bizni do'zaxdan saqla degani shu dunyoda yomon xotindan saqla ma'nosi bor shu qaro dema kimda shunaqa xotini bor desam o'ylab turibsizku qaro dema qaro xush fe'li na xushfe'li na nakudurnakoh meni xotinim qora demagin sen uni ibodatiga qara uni <coughs> iffatiga qara ko'cha ko'yda begona odamlarni xotini bo'lib yurgandan uyingda seni xotining bo'lsin hunik bo'lsa ham g'animat ko'r topilsa xulqi xush ko'r balodir joninga mohiy suansho xulqi xush bo'lsayu juda xulqi yaxshi ekanu ko'zi ko'r ekan sen shuni g'animat ko'r balodir joninga mohiy suhan sho'r agar moh bo'lsa oy bo'lsa tili <töly> yomon bo'lsa seni joningga balo bu o'sha haligi yaxshi senga buni g'animat bil yomon xotin shayotin hamchisidir qo'ling bog'lag'uchi arg'amchisidir nimaga bunaqa chunki yomon xotin yaxshi xotinni nima dedik odamni dinini kamolatga yetkazib qo'yadigan dedik yomon xotin odamni butunlay tortib ketadigan shaytonni qamchisi bu seni qo'lingni bog'lab qo'yadi bu xudodan so'rash kerak ekan yaxshi ayol so'rash kerak ekan yaxshi ayolingiz bo'lsa g'animat bilishingiz kerak ekan